ko'pchiligi boya mamani istoriyasida ko'rib, mamani qayerdan oldingiz deb so'rabdi. Qaranglar, bu hammasi komplekt, o'zlari mamnaqa iladiganlari bilan, mana bu ichlarigacha cho'tki qilib olib kelib, ilib ketishga ancha oldin, unda hali tug'mudim. O'zim atilabdan shu svetni tanlaganman, mebelimga, parlamga mos bo'lsin deb. Qaranglar, nimaga bulardan oldim? Çünkü bu bunların içinde mana adyal bor, ustida mana padajaniga bor, adyalni. Ko'pchilikda adyal chiqadi. Farzandingiz qusganda, ili dopo tesa, bemalol padajanigini yechib yuvsangiz bo'ladi. Itegida mana o'zining prastinasi. Mana bu serdichkalar korpaniki, o'shanga mana xib, turkiyani xib prastinasi bilan mana shu materiallardan qilingan. Bu ham turetskiy velur xibidan qilingan. Hech qanaqa o'ziga chang tortmaydi, bolaga allergiya bermaydi, qizdirib yubormaydi. Bu ham turetskiy. Hamma matralarni turetskiy qilib qo'yib berishadi. Xohlasanglar, mana bu yerga yozib berishadi, xohlagan narsalarni, farzandingizning ismini ham yozib beradi. Men imini shu bortikni tanladim, chunki ikkita bolamni ham yastuligini olganman. Xohlasanglar, yastuchalik qilsanglar bo'ladi. Variant juda ham ko'p. Yana bitta etib qo'ydim. Xudo xohlasa bundan zerikkanimizda unga alishtiramiz. Zakaz qilib qo'yganman. Roz vesidan chiroyli qilib. Ну, birinchi shu jigarini tanlaganman. Uyimga mos tushsin deb tanladim. Ey qizlar, bularda 6 oyligacha, 6 oylikdan keyin ichidan o'zining ortopediskiy yastuklari ham chiqadi. O'sha tayyor tikilgan, bosh pacho bo'lib qolmasligi uchun endi hozir qizim yotibdi, o'shancha ko'rsatolmayman. Так что profillarni отметка qilib qoldiraman. Bemalol kirib ishlarini ko'rib zakaz qilsanglar bo'ladi. Hozir kichkinani joyiga yotqizdim. Emizib. Vavamu. Spalningizga hali gilam solmadik, boya borganda spalningizga tanlamadik. Faqat detskiyga olib keldik. Spalniga xotirjam borib nimadir tanlab qolamiz. Bu ikkala xo'jayinim. Olib ber. Qara, u kompressor yoqib qo'ydi. Endi hozir spalningni pollarini artsam, shu bilan ishim tugaydi. Yotib uxlaymiz. Kichkinani uxlatdim. Mustafani uxlataman, eng oxirida Muhammadni uxlataman. Shu bilan uxlaymiz. Lekin maza qildim. Qizlar, hamma kelganlarga rahmat. Iloyim, yaxshi kuningizda mana qaytaray, shunaqa xizmatingizda bo'lay. Voy, charchanman. Ishoninglar, mana shu joyimga yotib, bildim charchaganimni.